bitta odamni duo duoibad qilishligiga uchrasa odam o'shani o'zi yetadi abdulloh ib xolidil barmakiy degan kishi bo'lgan o'sha odamni shunchalik puli ko'payib ketgan bo'lgandan xalifa qarz olib turar ekan davlat uchun uyidagi tomiga qo'yilgan to'sinlari tillodan bo'lgan ekan katta katta to'sinlar tillodan qo'yilgan narsalardan yasagan hatto baytil molga joyi kelganda qarz berar ekan bir marta safardan kelganda ziyorat qilishga kelgan odamlarga ziyorat qili uch million dinor tarqatib yuborgan ekan juda katta uni puli hisob kitobsiz katta boy bo'lgan katta urug' bo'lgan ular barmakiylar deyiladi juda mashhur katta boylar bo'lgan bir oila bo'lgan urug' tijorat katta anlar shularni qo'llarida bo'lgan lekin bir vaqti bilan shunaqangi holatga tushganki hamma moli mulki musodara bo'lib o'zi qamoqqa tushgan qizlari shunday ko'chada qolib ketgan yalang oyoq bo'lib o'g'li ikkalasi qamoqda yotgan joyda o'g'li so'ragan ekanki ota bu nima ahvol bo'ldi bizga qanday holatda yashayotgandik endi nima bo'ladi deganda men shuni o'ylab o'ylab oxiri bir xulosaga keldimki bir kimdir bizga duo qilgan bir mazlumni duosi bu degan sen uxlaysan lekin mazlumni ko'zi uxlamaydi tanamu va aynul mazlumi lam tanami sen uxlaysan mazlumni ko'zi uxlamaydi kechasi qorong'usida ollohga ke bitta duo qilsa o'shani o'zi yetadi insonga butun vayron bo'lib bu ketadi odamni hamma narsasi bir ovchi bir baliq ushlab tirikchilik qilar ekan tirikchilik qilib o'sha baliqni ushlab sotib bola chaqa boqadi bir kun kattaroq baliq ushlaganda uyga olib kelayotsa oldidan podshohga tegishli zolimlardan biri oldiga chiqib turib baliqingni sot degan mayli ubi degan keyin narxiga kelishmagandan hali sen shunaqa bo'ldingmi deb qo'lida bir <laughs> taxta bilan boshiga urib balig'ini tortib <laughs> olib ketgan ekan endi pul yo'q <laughs> senga deb keyin bu odam orqasidan duoibat qilgan nima deydi endi u senga yaxshi yeb ish demaydiku unaqa odam mazlum bo'lgan odam buyurmasin shu deydi eng kamida buyurmasin deydi uni boshqasini endi qo'yavering duoni u odam olib ketishda shu baliq qo'lidan bir <laughs> tishlab olgan hali o'lmagan baliq bo'lgan ekan qo'lidan bir tishlab olgan shu bilan uyiga borib ozroq vaqt u bola chaqasi bilan yegan baliqni tomoqdan o'tishini qarang bittadan boshiga urib taxta bilan tortib olib kelib turib bola chaqasi bilan yeyishligini hozirgi zolimlarniki xuddi shu emasmi qancha odamlarni olib kelib qamab urib pulini oladida bo'ldi deb qo'yib yuboradi yana dubad qilmagin tag'in deb qo'yadi shunchalik johil qalb qorayib ketgan kim duoibad qilmaydi bunday bo'lgandan keyin ozroq vaqtdan keyin qo'li chirishni boshlagan tabibga borsa qo'lingni kesish kerak barmog'ingni tezroq kesmasa o'tib ketadi bu yoqqa degandan barmog'ini kesgan barmoqda ozroqdan keyin yana buyog'i chirishni boshlagan uni keyin bilakdan kesgan tirsakdan kesgan qo'lini mana shu tagidan kesgan oxiri chirish yuziga chiqqan ekan shunda bir odam ko'rib turib seni kimdir qarg'agan degan eslab eslab shu baliqdan bo'luvdi shu deb haligi baliq sotgan odamni oldiga kelib turib qattiq yalingan ekanki mendan rozi bo'lgin deb oxiri rozichiligini olgan ekan rozichiligini olib keyin so'ragan men baliqni olib ketganimda sen menga duo qilmavdingmi nima devding deganda de, ey robbim shunda menga bir mo'jizangni de ko'rsatgin degandim degan haqiqatda ko'rsatgan ozroq vaqtda o'zini oldiga yalinib qaytib kelib o'tiribdi olloh qodir bo'lgan zot bitta baliqni yeyishlikda o'sha qiltig'i tomog'iga tiqilib qolsa bir tomchi narsa bilan odam o'lib qolishi hech gap emas